Battonda aksiya. Aka, paytida 350 mingdan sotilgan. Hozir aksiyadagi narxi bo'lsa bor yo'g'i 89 900 so'm. Кожа ni sifatini sizga gapiradigan bo'lsam, umuman sinib yoki qolipini yo'qotmaydi, aka. Qo'l, yoqa и bel qismlaridagi manshetlarni qarang. Такой аккуратный dizaynda ishlangan. Agar yo'q, menga кожа kerak emas deydigan bo'lsangiz, sifati bir-biridan umuman qolishmaydigan замш bilan kombinatsiya qilingan variantlari ham bor. Faqat shoshilishingiz kerak, aka, sonlari chegaralangan. Aka, ветровка larni ko'rdingiz. Endi bo'lsa uni ichidan nima kiyishni o'ylab o'tirmaysiz. Chunki полуводолазка ni eng zo'rlarini aksiyaga qo'ydik. Materiallari yumshoqqina to'qilgan. Yoqalari ham uncha-munchaga cho'zilib ketmaydi. Narxi bo'lsa aksiyada. Вообще zo'r narx. 69 900 so'm. Eng qulay shimlar aksiyada. Nimaga deysizmi, aka? Chunki bellari to'liq rezinkali. Materiallarni yumshoqligini ko'rmaysizmi? Fasoni bo'lsa pol klassika, narxi bo'lsa aksiyada bor yo'g'i 89 900 so'm. Кожаный oyoq kiyimlarni hamma sezonga kiysa bo'lishligi bu eng katta qulayligi, to'g'rimi? Ustilari to'liq sifatli кожа dan. Qancha kiysangiz ham umuman zuv tushmaydi, и sifatini ham yo'qotib yubormaydi. Xohlasangiz ipli rezinkali, xohlasangiz usti полный кожа li va замш bilan kombinatsiya qilingan varianti ham bor. Bilaman, narxini qachon aytarkan deb kutib turibsiz, a? Narxini eshiting. Aksiyada bor yo'g'i 129 900 so'm. Aksiyamiz 25-dan 28 oktyabrgacha Battonning barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Batton, kelamiz.